Agar siz 90 kun davomida 100 tadan отжимание qilmoqchi bo'lsangiz, mana sizni tanangiz bilan nimalar sodir bo'ladi. Siz bilan 85-kunidayoq nimalar sodir bo'lishini bilganingizda, bu challengeni hech qachon rad qilmagan bo'lardingiz. Dastlabki 30 kun bu faqatgina qizish davri hisoblanadi. Ko'krak, yelka va tritsepslaringizda shakllanish boshlanadi va buni odamlar payqay boshlaydi. 45-kunda esa sizni qorin mushaklaringiz kuchaya boshlaydi. Chunki har bitta отжимание 200 ta mushakni bir vaqtni o'zida ishga soladi. 60-kunga borib sizni tanangiz bilan ajoyib narsa yuz beradi. Tanangizdagi testosteron darajasi oshib, siz naq yog' yo'qotish mashinasiga aylanasiz. Asosiy o'zgarish esa 75-kun boshlanadi. Yuqori tanangizdagi kuch siz hech qachon tasavvur qilmagan darajaga yetadi. Ammo 85-kun naq mo'jiza sodir bo'ladigan vaqt hisoblanadi. Tanangiz kuch chegarasi degan bosqichga yetadi va siz 100 ta отжимания ni hech qanday to'xtalishsiz bajara olasiz. Mushak tolalaringiz nihoyatda zichlashadi va modda almashinuvi 24 soat davomida yuqori darajada bo'ladi. Qomatingiz to'g'rilanadi.